Men sizge hazır 3 toifadagi o'quvchilarni xislatlarini aytib bermoqchiman ve şu xislatlar orqali siz qanaqa o'quvchiligingizni bilib, qanaqa o'quvchi bo'lishingiz kerakligini bilib olasiz. Ustozim doim aytadilar, o'quvchilar 3 toifaga bo'linadi. Birinchi o'quvchilar o'qituvchini qallob emasligi, mashinik emasligini bilish uchun keladi. Ya'ni siz masalan Shohid Ibrohimova rostdan ham bilimi bormikan, shu menga rostdan ham bilim bera olarmikan, qanaqa ekan, chiqib masalan yonimdagi o'rtoqlarimga aytish uchun ham keldim degan insonlar ham bo'lishi mumkin. Masalan, ikkinchi toifadagi insonlar bu hamma narsani biladi, bilimi bor, g'oyalari bor, lekin o'ziga ishonchi bo'lmaydi. Ya'ni ustoz topishga keladi. Shunaqa turdagi insonlar borki, Muhammad Ali doim aytadi, ikki xil turdagi insonlar bor, bittasi o'zi ishlaydi, ikkinchisi tep turmaguncha orqagacha ishlamaydi. Ya'ni unga insonga ustoz kerak bo'ladi. Inson o'sha insonga ustoz nima desa, o'sha ishni zo'r qiladi. Balkim shunaqa toifadagi o'quvchilar ham bordir, ustoz topib, o'sha ishini yo'lga qo'yaman deb kelgan o'quvchilar. Uchinchi toifadagi o'quvchilar bu eng zo'r o'quvchilar hisoblanadi va hammangizni shunday o'quvchi bo'lishga maslahat beraman. Sahroni hamma biladi. Sahroda yursangiz nima qilasiz? Chanqiysiz. Suv ko'rsangiz nima qilgisi kelaveradi? Ichkingiz kelaveradi. Ya'ni katta dars bo'lsa siz borib, o'sha bilimni olasiz va hech kimga savol bermaysiz. Ana o'sha toifadagi o'quvchilar eng zo'r o'quvchilar bo'ladi va qaysi toifadaligingizni bilib, o'sha toifaga kirishga harakat qiling. Undan tashqari ko'pchilik insonlar qanida qo'limda shunaqa kartochkam bo'lsa-da, ichida puli ko'p bo'lsa tugamasa deysan. Ishlatursam, ishlatursam deydi va boylikni shunaqaga shu narsa bilan o'lchashadi. Lekin bunaqa emas. Agar siz maqsadni to'g'ri qo'yib, boylikka erishib, pul bilan to'g'ri muomala, pulni ham muomalasi bor, ya'ni un bilan salomlashib o'rganishingiz kerak. Un bilan to'g'ri xayrlashib o'rganishingiz kerak. Ya'ni un bilan to'g'ri munosabat o'rnatish o'rganishingiz kerak. U ham bir odam de narsa. Agar siz shuni bilsangiz, ya'ni bu moliyaviy savodxonlik deyiladi. Pul bilan to'g'ri muomala qilishni. Shuni bilsangiz, aniq maqsad qo'ysangiz, siz hamma narsaga erishasiz. Biz ham mana 10 yil bo'ldi, mana shu narsani ichida yuribmiz. Esimdan chiqdi yana gapirish. Men asosiy daromad manbalarim passiv daromadlarimdan. Masalan, men biznesimdan emas, yoki boshqa joyimdan emas, 10 yildan beri investitsiya bilan shug'ullanaman. 23 yoshimdan beri sarmoya kiritib, passiv daromad manbalarini olganman. Juda ham ko'p yiqilganman, juda ham katta pulni yo'qotganmiz. Va shuni natijasida sizlarga moliyaviy savodxonlik ham aynan shu passiv daromad manbalarini yaratish haqidaligi o'rgatish uchun kelganmiz. Endi qarang, sizni stolingizda bilmayman bormi yo'qmi, muammolar va yechimlar degan varro bor. Qo'yganmisiz Nilufar hammaga? Muammo va yechim, hammaga bering Nilufar. Muammo va yechim. Hammaga tarqating. O'sha varroni o'zini. Muammo va yechim, sizga 3 daqiqa beraman yana. Bu nima uchun kerak? Siz bu darsga nima uchun keldingiz? Va o'sha muammolaringizni qanaqa yechmoqchisiz. Bu oddiy tuyulishi mumkin, lekin sizni aniq maqsadingiz bo'lmasa, siz masalan, manda o'qidingiz, yana boshqaga borib o'qiysiz, sakrab yuraverasiz, amaliyotda qo'llamasdan hech narsaga erisha olmaysiz. Odamni o'zini aniq maqsadi bo'lishi kerak. Agar o'sha maqsadingizni aniq yozib olsangiz, aniq o'sha maqsadni qo'yib olsangiz, muammoni yechsangiz, siz meni kursimga, masalan, bugun uyga vazifa beraman, A nuqtada bo'lsangiz, B nuqtagacha chiqishingiz shart. O'shaning uchun siz albatta hozir maqsadingizni yozasiz va qanday yechish ham yozasiz.